Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni tomosha qiling, hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Albatta, biz sizlarni yana bir bor yuqori tashrif qog'oz orqali ko'rish tuyamizdan davlatda xursand mana shu yog'inlar ostida. Bugun Andijon viloyati Marhamat tumani Qoraqorong'i qishlog'iga tashrif buyurdik. Sababi bugun Salomatxon onamizning tavallud ayyomlari bizga musofirdan turib farzandlari Sirojiddin aka murojaat qilganlar. Albatta do'stlarimiz qo'limizdan kelgancha onajonimizning kayfiyatlarini ko'tarib, ajoyib qo'shiqlar, patarkalardan tarbiya tushishga harakat qilamiz. Uni tashrif qog'ozingizni mana shu ekranda nomerlarga bemalol murojaat qila olasiz. Qolaversa bizni nafaqat YouTube'da, balki Instagram, TikTok, Telegram kuzatishlaringiz mumkin. Mana shu ekranda chiqib turgan profillarga shuni kirasiz, videolar tomosha qilib, like bosib, kommentariya bildirib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Demak, uyga tashrif qog'oz navbatdagi soni biz boshlar. Mening azizim varim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganimdir. Qalbimizdan tabriklaymiz. Tanjoyingiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu yaqinlaringiz baxtiga, qolaversa farzandlaringiz, nabiralaringiz hammasining baxtiga sog'-salomat bo'lib yuring. Shu musofirda farzandingiz borgan Sirojiddin akamiz. Aynan shu inson biz jo'natdi. Bugun onajonimiz tavallud ayyomi, afsuski oldida bo'lib, bag'rimga bir bos tabriklash bejon nasib qilmadi. Xudoingizga keyingi yillarga nasib qilsin. Ana shu farzandingiz nomidan jannatda onam yurini topshiribmiz. Bizga qarshilaringiz bilan ajoyib. Va albatta onajon shu hayot mo'mayda Qur'ondagi az bo'lmaydi Qur'on kitoblarini olib keldik. Agar bormagan bo'lsangiz mana shu haqiqatlarga borib, borgan bo'lsangiz yana bir bora borib, hojonalar bo'lib kelish joyi nasib qilsin. Bu yosh farzandingiz nomidan onajon sizga. Va albatta onajon mana bu bayramlarimizni o'tkazib ishlamiz, shirinlas bo'ldi. Mana bu tortni ham shu farzandingiz nomidan qabul qilib qo'yamiz, metga qo'yib qo'yamiz. Bravo, qarshilaringiz. Yuzlarga kiring. Shunaqangi quvonchli kunlar hayotingizda barham bo'lsin. Mana shu o'tirishlar kamaymasin iloyim. Keyingi yillar ham shu qatorlardan kam bo'lsin o'tiringlar. Mana farzandingizni kuzatib turibdi. Farzandingizga onajon endi o'z bir duo qilib berasiz. Keyingi qolganlardan ham tabriklarni eshitamiz. Marhamat qiling. Sahali bo'lsin. Alloh kasbim karimizga baraka bersin. Keyin behil ketmas davlatlarni bersin. Allohim hamisha bolalarimni ham tan joni sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Rizqi ulug' bo'lsin. Sirojiddin ham tan joni sog' bo'lsin. Rizqi ulug' bo'lsin. Ko'pga bersin. Ko'pni qatorida umrlarini berib ilohi amin. Keyingi aka o'g'limni ham tanjolar, Sohat o'g'limni ham, Sanjar o'g'limni ham tanjolar sog' bo'lsin. Bunulari sog' bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Yana shu oy shu kunlarga o'ynab kelib, mahalla ko'yimiz bilan tanishib bo'lsin. O'g'illarim tinch bo'lsin, Sanjarbekka ham Alloh taolaga ham o'g'il farzandlarni bersin. Mahallani chaqirib sunnilatib to'ylar qilaylik hamisha. Amin. Tashrifini bersin. Amin. Yurib o'yinlarga tushing to'ylarda. Bolalarim tanjonlar sog' bo'lib, umrlaringiz sog' bo'lib, rizqlaringiz ulug' bo'lsin. Rahmat. Yuzlarga kiring onajon. Rahmat. Ilgari bo'lsin. Tanjoninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Uylanmagan bo'lsanglar, yaxshi qayliqlar olinglar. Uylangan bo'lsanglar, bolalaringlar sog' bo'lsin. To'ylarda qo'ying, to'ylarga boringlar. Salomat bo'lsin, mana shu bolalarni orzu havasida ko'rsin. Yuzlarga kirsin, hojilarga borsin. Bolalarni baxtiga sog' bo'lsin. Bolalari bilan boshqa ham hammamiz el yurtimiz bilan tinchlik bilan xotirjamlik yana yer o'zlariga yetkazib turibmiz.
Hamma shunaqa kunlarda hamma farzandlarini shunaqa kunlarini ko'rishdi nasib bo'lsa. Chetda o'tirganlarni hammasini yana shu bankada o'tirishdi nasib bo'lsa. Onajon endi jamiyatki farzandlarimizga nomidan tabrik qo'shig'imiz bor. Mana shu qo'shiqda hamma farzandlarimizga nomidan tug'ilganingizga tabrik sifatida qabul qilasiz. Marhamat. Sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umid borligingiz. Omonatim onajon, g'animatim, omonatim onajon, g'animatim, omonatim onajon. Oshno topdim, lekin do'st topmadim. Oh ko'ngillik bir qora kuz topmadim. Shamollarga sovurdim bu so'zlar. Lekin sizga g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon. Goho falak menga bag'ri tosh keldi. Ishonganim g'animga yo'ldosh keldi. Omad kessa hamma kuldi üstimdan. Faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Hoki poyingizni ko'zimga siray. O'zim yarim ko'ngilingizni to'ldiray. Bir chekkaga surib qo'yib dunyoni. Chekkaga surib qo'yib dunyoni, farzand bo'lib yoningizga. G'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim. Jamiki onalarimiz sog'-salomat bo'lsin. Biz farzandlarga duo qilishdan hech qachon charchamaydi deb qolamiz. Menimcha hozir hammani tabrik qiladi. Eshitdik. Qo'shiqlar eshitdik desiz, sizlarga har doim deymiz, rasmiy tushib qolamiz. Navbat fotosessiyaga. Rahmat opacığa etkilerle gitsin, salamat bölüm. Hocam, sizi hem tabrikliyemiz, yüzge kirin ilahim, polcilerge, o borç nasip.
çıksın yetalab kütar. Doyma oğullarizi, kızlarizi, baktıge nivaralarizi, baktıge sağ bolub yürün ilahi müdürüb yürüb yürün yani yeşu. Payitlerde hacılarga var giriş bu doyum nasip eylesin olsun. İlahi rahmet getirgen sana şu an canımızın sınavda kışın hiç hem çerçeve verdik bu ama sok. Nabireler bu tanı, şiirler bu ama kütle bu. Anacanım, alemge aklım saçgan koyarsın, mehlingiz zeyli olmasın, dağlarge yerkedersiz. Vay maladiz, sağ olun, bu çocuğa diyor mu yetimini? Oyun tanıcanı sağ, imanı salamat olsun. Yine buna kadar 70 yaşdan, yine 70 tasını körüp, bizge boş bulup, nevara çevaralarına boş olup, onun havaslarını körüp, yürü olsun, hocalarına barışlı nasıl? Rahmet olsun, hadi gel herkese, sağ olun. Hocalarına barışlı nasıl? Hocalarına barışlı tabriklerimiz, ilham yüzlerge kirin. Daima farzantlarına, nabirelerine dua göğü bölüp, işte çarça memnun olamaz. Bu da olası yüzlerge kirgenizden yübileyizde, katorilerden kem bulmaz da, yığılıylar, hani şunlara bizden hem gelip tabrikler. Nasipsin, yine bizge dua göğü veresiz. Hadi gel herkese. Çaycılar var oldu. Rahmet. Hamisha charchamanglar, borimanglar, bizga o'xshab nevara chevara ko'rib yuringlar. Nevara ham Rahmat, salom, sog' bo'ling. Xo'p, demak, aziz do'stlar, yuqori kayfiyatda navbatdagi uyga tashrif loyihamizdan o'zining g'oyasiga yetib bormoqda. Albatta, biz jo'natgan insonlar va albatta bizni tomosha qilgan insonlar sizlarga ma'zur bo'ldi degan umiddamiz. Va ayrim kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Video tasvirda qanaqadir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, chunki ichkariga kirgan juda ham odam ko'p bo'ldi. To'g'ri tushunasizlar, kamera ozgina qimirlab ketdi. Shunaqa holatlar bo'ldi. Bu atayin qilinmadi. Chunki odamning ko'pligini hisobiga ozgina shunaqa muammolar bo'ldi. Buning uchun albatta uzr so'raymiz. Demek dostlar biz bilan bog'lanish, ya'ni uyga tashrif loyihasi uchun murojaat qilmoqchi bo'lganlar, mana ekranizda chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp orqali yoki shunday prima uchun so'rang bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar musofirdagilar, ey salom oilangiz bariga qaytib kelish nasib qilsin. Kvartet jamoasi hamisha sizlar uchun xizmatda. Rahmat.